Kunlarning birida Makka shahrida istiqomat qiluvchi bir kishi ko'chada ketayotib bir bog'lam o'tinlarni yelkasiga olishga urinayotgan bir keksa ayolni ko'rib qoldi. Ayolning oldiga shoshilib bordi-da, "Qo'ying, ko'tarmang. Menga uyingizni ko'rsating, onajon. O'zim sizni yiltib qo'yaman," dedi. Qariya shaharning chekkasida turishini aytdi. Uyi ham yaqin emas ekan. Uzoq yurishdi. Yuk og'ir, havo esa issiq edi. Shunday bo'lishiga qaramay, keksa ayolning og'irini yengil qilish uchun u inson uyigacha olib kelib qo'ydi. Bu ishdan juda ham minnatdor bo'lgan qari ayol, "Ko'p yasha bolam. Senga haq to'lashga hech vaqoim yo'q. Ammo yuragimdan senga bir maslahat bera olaman. Yaxshilab eshit o'g'lim. Makka shahriga qaytib borganingda ehtiyot bo'lgin. Shaharda bir sehrgar paydo bo'lgan. Insonlarni aldab sehr qilayotganmish. Yana payg'ambarlikni ham da'vo qilayotgan ekan. Ismi Muhammad. Unga ishona ko'rma. Undan uzoq bo'l," dedi qari ayol. Shu payt o'tinni olib kelib bergan inson tabassum bilan, "O'sha Muhammad menman, xolajon," dedilar. Keksa ayol esa hangumang bo'lib qoldi. "Agar o'sha sen bo'lsang, Allohning yakka ilohligiga va seni payg'ambar ekanligingga guvohlik beraman," dedilar. "Ha do'stlar, go'zal xulq sohibi bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Allohning salomi bo'lsin."